Assalomu alaykum xalq. Mana davlat tomonidan qurib berilgan uyim. Mana sel kelib, mana devorlarimizni tushirib yuborgan, yana qaytib urib qo'yganmiz mana. Endi bu tomonda ham sel keladigan joy bor mana. Hozir ko'rsataman. Mana bu tomonda ham sel keladigan joy bor mana. Mana bu yerda bironta odamning uyi yo'q, ana tepada uy bor ana. Ana endi narigi tomonni ham hozir ko'rsataman. Narigi tomonda ham xuddi shunaqa sel keladigan joy bor. Ikkala sel keladigan joyda o'rtasiga uy qurib berishgan. Alloh rozi bo'lsin, shuncha uy qurib berishgan, lekin sel keladigan joyga qurib berishganda ikkita bolam bor. Qiynalib yashayapman. Davlat tomonidan biron marta yordam qilishmadi. Mana bu tomonda ham sel keladigan joy bor mana. Mana shu videoga iltimos ko'rganlar Ramazon oyida like bosib podpiska qilib qo'yinglar. Prezidentimizga ham yetib borsin. Shuncha qiynalgan oilalar bor. Yordam qilsin. Qiynalib ketdim. Mana bu joyda qurib berishgan. Seldan muhofaza qilish uchun uyimni shu yerda yashab turing deyishyapti. Bahor bo'lyapti, bahor paytida sel ko'p keladi bu yoqqa. Mana sel kelib, mana bu yerlarda mana chuqur qilib tashlagan sel kelib mana. Bir yaxshiroq yo'li ham yo'q buni. Shu uyni qilib berdik deb davlat tomonidan bir so'm pul olmayman. Na yordam puli, na пособие, na uxod, hech narsa olmayman. Iltimos qilaman, Ramazon oyida mana shu pul bermasanglar ham, hech narsa qilmasanglar ham shu videoyimni tarqatib yuboringlar. Prezidentga yetib borsin, iltimos. Iltimos qilaman. Yordam qilib yuboringlar. Rosa qiynalib ketdim. Mana davlat tomonidan ikkita uy qurib bergan.